Azizlar, assalomu alaykum. Yomg'irda mana yomg'ir yog'di hozir. Yomg'ir yoqqanda yoz bo'lsa salqin. Sekin naveschan tagida quloq tinch, kanikul. Ozgina jiz-biz qilib endi mangalxona qilamiz, boshqa qilamiz sekin-sekin. U do'stlar qilamiz-ku o'zbekona oshxona nima qozonxona qilamiz. Xudo xohlasa tashkil qilamiz. Ashyolardan biri bo'lib tinchgina yashashga nima yetsin. Bu yomg'irdan keyin echkilarimiz rosa bolalasa kerak. Go'shtlar ishga nisbatan arzon Rossiyadan maqtamaymiz, lekin bilasizlar endi qimmat bo'lgani qanday. Arzon bo'lgani qanday. Oldinga nisbatan qimmatlashgan, lekin oylikka nisbatan arzon. Bir kun oyligingizga, bir kun ishlagan kuningizga biron bir joyda kunlikka chiqsangiz 7 kilo spokojno go'sht olasiz. 8 kilo desa ham bo'ladi. 7-8 kilo go'sht olasiz spokojno. Molli go'shtida, mol, qo'y atrofida. 6-7-8 kilo. Ragulardan endi 50 kilo olsangiz kerak. O ragu suyaklar 50 rubl, 100 rubl bo'ladi. Tovuq go'shtlar qimmatlashib qoldi hozir. Endi nisbatan u ham. Kartoshkalar, bu yil piyozlar 80 so'mga chiqib ketdi bir. Shuncha ekinlar mana 40 so'tik, 50 so'tiklikda faqat mol boqaman, boshqa qilaman emas. Shunaqa parrandalarni ham qilib bittasi Dog'istonda bittasini ko'rsatgan 20 so'tigami? Shunday nima qilgan, angar qilgan 20 so'tiga. Ba'zi injuktikka, mana injuktik ketyapti. Angar qilganda Dog'istonda. U angarda kerochi B5 mi? Necha ham kurka bor-ku, o'sha kurkadan nima qilgan? Boqar ekan. Necha yuzta ham bor dedi, necha mingta demagan. Masalan 20 so'tikka polni angar, hech joyga chiqmaydi. O't ko'p, o't olib kelib berib, maqlab qilasiz, dorilar berib boqar ekan. 9 million oborot ekan oyiga. 9 million rubl. Tasavvur qilinglar. Oborot endi mayli qolganini endi qancha qoladi? 10% qoladimi, 20% qoladimi? Zato uyida o'tirib shu kurka biznes qilar ekan. Cho'ja biznes qiladiganlar bor. Asalarichiliklar endi bilasizlar. Asalarichilik ko'p, asalarichilik ko'p nima qiladi? Yana shu 40-30 so'tiklik uylardan yarmini qiladi. Mana bizniki gektar bo'lib yotibdi. Hozir sekin-sekin endi 1-2 yilda bularni ham to'g'irlab olamiz-ku. Demoqchiman, ideya ko'p. Odamlarni surishtirsa, qishloqda kim nima qilyapti? Cho'ja biznesida keladi yoki injuk qilayotganlar bor. Kurka injuk bitta, injuk degan qora oddiysi bor-ku. Yoki bo'lmasa nima ayniqsa halol qimmat bo'ladi. Halol so'yilib maqlanadigan bo'lsa, bedana go'shining kapchonnisi yaxshi o'tadi. Bedana go'shining kapchonnisi. Tasavvur qiling. Qilayotganlarni ko'rib rosa havas qilyapmiz. Kimdir echki boqyapti, bizga o'xshab echki boshlagan. Boqadi oldindan. Kimdir qo'ylar bilan shug'ullanyapti. Yaqinda bitta akamiz Yezid millati. Kim bilsa, o'sha Yezidlar bir akamiz 82 ta, 80 ta qo'yim bor otarimda. Bolalarim kattar qoldi. Endi chobuq qoldi o'zi u. Men anchadan beri taniyman. 80 tani olasan, bani beray senga dedi. Bunga birdaniga joy yo'q, boshqa yo'q. Demoqchiman, o'sha ham kalkulyatsiya qilib berdi. Bizda darrov hal kelmasdan, hal qilmasdan vet vrachlar nima deydi, hujjat nima bo'lar ekan deb o'ylangancha
Ellar 12 ta echkili bo'lib qoldi. Hammasiga ism qo'yganmiz, keyin pasport olamiz. Keyin ana zaksiga boshqasiga kerak bo'ladi-ku. Hazilda. Bugun tovuq bilan injuktikidan boshlaymiz. Injukda aytayotganim o'shandan azizlar. O'sha maqsadda aytyapmanki, qishloqda qilaman desa biznes ko'p ekan. Bir rus taniyman, ya'ni taniganimda qanday bunday bedanani olib, kaptit qilib, kaptilkalar qilib qo'ygan, bilasizlar. Kaptilkalar ham sotiladi 10 ming, 15 ming rublga. Kaptit qilib, Avitoda sotadi. Ana, biznesda u ham. Tem bo'lib, agar masjidning oldida biznes qiladiganlar bor, har juma chiqadigan. Men bu yerda o'tirib bizneslar aytishda emas gap. Gap odamlar nima bilan tirikchilik qilayotgani, nima bilan nima qilayotganiga o'zimiz yurtdoshlarimizga o'ylanib yuraman deydiganlarga. Omon bo'laylik.